Bunaqasi hali bo'lmagan. Shogirdlarni hali chiqatga zakazga olib chiqmaganman. Zakazga olib borib, qanaqa ish qilinadi ko'rsatmoqchiman. Ish juda ham oson, kichkinagina treshini hozir shogirdlar boradi, o'zlari qilib ko'rishadi. Tepasida turaman. Bular уже 1 oydan beri shu yerda yuribdi-da bular. Endi mukammal ishga chiqib, haqiqatan ham shunaqa ish bormi, necha pul, qanaqa hammasini bilib olishadi. Biza bu ishimizdan hozir 2 soatlik ish bo'ladi. Men 800 ming so'm aytdim. Yo'l kirasi bilan toza qoladigani 500 ming so'm bo'ladi. Ish ko'rasizlar, keyin aytasizlar, kammi, ko'pmi? Qani ketdik. Xo'p, narsalarni ortdik, shogirdlar harakatda. Hamma narsalarni oldik, ketdik. Professional svarshik bo'lishga shoshiling. Biz 100 dan ortiq shogirdlarni muvaffaqiyatli tayyorladik. Tajribali ustozlar, zamonaviy uskunalar va qulay yotoqxona sizni kutmoqda. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va o'zingizni yangi kasbga tayyorlang. Joylar cheklangan. Keldim. Shunaqa gaplar keladi. Obyektga keldik. Shogirdlarning o'zlari farqi qilib tekshirib ko'ramiz ishini. Sefi juda ham tekis yaxshi, молодец. Yorug'i polni qiladi. Молодец. Ichida musor bor-da, musor qolgan ichida, chang qolgan. Chang, musor o'sha narsa qaynab chiqadi. Qattiq qaynab ketsa to'xtatamiz. Keldik mana. Keldik. Hozir endi pulni sanaymiz. Xo'p jigarlar, mana 1 million so'm topdik. Necha soatda topdik? 2 soatda 1 million so'm topdik. 4 kishi bordik. Yo'l kiraga 400 ming so'm ketdi. Chunki bir kishi laboda ketdi, ketida taksida bordik. Maqsad pul topish emasdi, maqsad ishni qanaqa bo'lishini ko'rsatish edi shogirdlarga. Yo'l kira uchun 400 ming so'm ishlatgandik. Tak 100, 200, 300, 400, 500, 600. Qaranglar. 150 ming. 150 ming. 150 ming. 150 ming. 150 mingdan shogirdlarim bilan bo'lishib oldim. Endi sizlarga bitta narsani aytay. Hech qaysi o'quv markazida olib borgan ustoz bizga o'xshab shogirdlar bilan 50-50 bo'lishmaydi. Nimaga? Chunki bizning maqsadimiz zakazga chiqib pul topish emas. Bizning maqsadimiz o'quv markazida o'rgatish va aynan shuning uchun prosta eksperiment qilib ko'rsatdim. Necha pul topdik, necha soatda topdik va shogirdlar ham shuni ko'rib, ha, men bitta o'zim laboga o'tirib, borib xuddi shu ish qilsam, yo'l kiraga 300 ming ketsa ham 700 ming o'zimga qolar ekan deb tushuncha hosil qiladi, to'g'rimi? O'zingizlar ko'rdinglar bor. Shunaqa gaplar. Shogirdlar pochinda qildi. Hamma xursand. Hammaga sog'lik omading. Rahmat katta.